Men anchadan beri shu uchrashuvni qilishni xohlayotgandim va nihoyat qildim. Rostini aytsam, biroz hayajon ham bo'ldi, lekin natijasi yaxshi edi. Bu oddiy rasm dars emas, bilasiz. Bu ayolning o'ziga vaqt ajratishi. Eng yoqqan joyi nima bo'ldi, bilasizmi? Men rasm chiza olmayman degan ayollar ham chizib, o'z ishini ko'tarib kulib ketishdi. Ular xursand edi. Va men har biriga yonida turib, bosqichma-bosqich yordam berdim. Qayerdan boshlashni, rangni qanday tanlashni, qanday yengil chizishni ko'rsatdim. Shuning uchun hech kim qo'rqmadi. Bu yerda hech kim baholanmaydi. Bu yerda shunchaki o'zingiz bo'lasiz. Endi uchrashuvlarimni har 15-20 kunda qilaman. Har safar atigi 10-12 nafar ayol bilan, kichik va samimiy muhitda. Agar siz ham keyingi eventga kelmoqchi bo'lsangiz, menga yozing. Batafsil ma'lumotni yuboraman. Mo'ye bilan o'zingizga vaqt ajrating.